Angora tumani 29-chi umum ta'lim maktabida faoliyat ko'rsatib kelmoqlar. Shu sababli bugungi fayzli kechamizga ko'plab o'qituvchi ustozlarimiz ham maktab jamoasi tashrif buyurganlar. Yildagi tabriklarimiz ham ustozlarimiz tomonidan yangrab qoladi. 29-chi umum ta'lim maktabi direktori Manzura opamiz Qodirovani badiiy maydonimizga chorlaymiz. 29-chi maktab jamoasi nomidan ustozlarimiz tomonidan chiroyli tabriklarini birgalikda tinglab qolamiz. Marhamat mezbonlar, mana bugun xushbaxtlar xonadonida ajoyib kunda o'tiribmiz. Buning sababchisi kuyovimiz Zabudinjon keldi, Surayxonlarning misol oqshomiga o'tirgan ekanmiz. Men mana shu 2 yoshga uzoq umr, sihat salomatlik tilayman. Kelajakda mana shu xalqimiz havas qiladigan oilasi bo'lsin. Nasib shunday ham bo'ladi. Zabudjon, mana shu ishlaringga omad, nasib bo'lsa bir tumanni hokimi bo'lgin. Mana shu onangni hajlarga olib borib, niyatlarini amalga oshirgin. Xosiyatjon, doim topganlari ustiga ketsin. Bolalaringizni uzun halovatini ko'ring. Xo'jayiningizni arvohlari, farzandlarini doim qo'llab tursin. Ruhlari shod bo'lsin. Doim mana shu uyga, to'ylarga, to'yxona bo'lib to'ylarga kelaylik. Nasib bo'lsa, keyingi yillarda chaqaloqlarning ovozini eshitib beshik to'ylarga boraylik.